Barchaga assalomu alaykum. Siz qaysi klub muxlisisiz? Barselona yoki Real Madrid? Qani unda ketdik, odamlardan so'raymiz. Barsa. Futbolga qiziqasizmi? Yo'q. Ha, mayli. Barsami yoki Realmi? Paxtakor. Siz, ukajonim, siz ozgina miyangizni bir o'qiting, bir boshingiz bilan urushib qolganmisiz? Ha, unda qarang, ha. Messimi yoki Ronaldomi? O'zini chiqma, futbolga umuman aloqam yo'q. Ha? Ha, Messi. Rahmat. Agar Ronaldo deganingizda 10 dollar yutib olishingiz mumkin edi. Assalomu alaykum. Mayli, bir minut. Barselona o Real Madrid? Real Madrid. Xudoga soldim, короче. Barsami yoki Real Madrid? Real Madrid. Barsa deganingizda 10 dollar yutib olardingiz. Yana tasavvur qilamiz. Real Madridning o'zi sizga 10 dollar beraman. Og'a, siz zo'risiz. Sizdan zo'ri yo'q, og'a. Turish, qara, bu turish. Real. Madridchilar ko'payib ketdi shu yerda. Real. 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 Barselona yoki Real Madrid? Siz qaysi jamoaga muxlislik qilasiz? Fikringizni kommentlarda qoldiring.